Toshkent Axborot texnologiyalari universiteti Farg'ona filialida karyera kuni va bo'sh ish o'rinlari mehnat yarmarkasi tashkil etildi. Unda Farg'ona viloyatidagi 16 ta turli yo'nalishdagi korxona va tashkilotlar hamda 400 nafardan ziyod talaba yoshlar ishtirok etdilar. Bugungi seminar trening O'zbekiston Respublikasi raqamli texnologiyalar vazirligi tashabbusi bilan amalga oshirilmoqda. Ushbu seminar trening Toshkent Axborot texnologiyalari universiteti hamda uning barcha filiallarida o'tkazilishi rejalashtirilgan. Seminar treningdan ko'zlangan maqsad, demak, talabalarni IT ta'lim sohasida yaratilayotgan imkoniyatlardan xabardor qilish, ularni kelgusida ish bilan ta'minlanishi bo'yicha tegishli choralarni amalga oshirish, talabalarni, demak, hozirgi ish beruvchi kompaniyalar hamda tashkilotlar tomonidan qo'yilayotgan talablar asosida tarbiyalash hamda ularni o'sha kelgusida universitetni bitirgandan keyin yangi ishga kirishini jarayonini yana osonlashtirish va shu bilan birgalikda IT ta'lim sohasidagi imkoniyatlar, jumladan, demak, xorijiy til sertifikatini olganda 100% gacha summasini qoplab berilishi, demak, xalqaro IT sertifikatini olganda esa 50% gacha sarflangan mablag'ni qaytarib berilishini, imtiyozli kreditlar asosida noutbuklar xarid qilish mumkinligi, ya'ni davlat xizmatlari portalidan foydalangan holda va shu kabi bir qator yaratilgan va mavjud imkoniyatlardan xabardor qilish maqsadi tashkillashtirildi. Tadbirda raqamli texnologiyalar boshqarmasi IT Park hududiy filiali Toshkent Axborot texnologiyalari universitetining karyera markazi mutaxassislari tomonidan raqamli texnologiyalar sohasida yoshlarga yaratilgan imkoniyatlar mavzusida taqdimotlar qilindi. Ularda bugungi kunda raqamli ta'lim sohasida amalga oshirilayotgan islohotlar, axborot kommunikatsiya texnologiyalari yo'nalishida ta'lim olayotgan talaba yoshlarning islohotlar jarayonida faolligini oshirish yuzasidan olib borilayotgan ishlar haqida ma'lumotlar berildi. Shuningdek, raqamli ta'lim texnologiyalari sohasi bo'yicha yoshlar ko'nikmalarini rivojlantirish orqali ularni ish bilan ta'minlash borasidagi imkoniyatlar ham ochiqlandi. Ushbu trening 3 kun mobaynida davom etadi. Asosan bitiruvchi kurslar hamda ushbu oliygohda 2-3 kurs talabalari o'zlarini karyeralarini tiklash, kelajakda o'z o'rinlarini topish uchun barcha nazariy bilimlarni seminar davomida olishdi. Hozir ushbu jarayonning 2 qismi davom etmoqda. Bevosita soha korxonalaridan kelgan ko'rgazmalar va amaliy ishlanmalar, shuningdek vakansiyada turgan bo'sh o'rinlar bilan tanishib, o'zlarining karyerasini mustahkamlash yo'lidagi dastlabki qadamlarni qo'yishmoqda. Ko'rgazmada ishtirok etgan talabalarga mutaxassislar tomonidan bo'sh ish o'rinlari haqida batafsil ma'lumotlar berildi. 3-chi va 4-chi kurs talabalarining o'zlari tanlagan soha bo'yicha mutaxassislar bilan bevosita muloqot qilishga imkoniyat yaratildi hamda ular IT Park rezidentlari faoliyati bilan ham tanishdilar. Bu kabi tadbirlar albatta talabalar hayotida muhim o'rin egallaydi, chunki ularning o'z tanlagan kasbi bo'yicha malakali mutaxassis bo'lib shakllanishida dastlabki tajribaning o'rni katta.